Qani, bir layk va подписка bosaylik, bir ko'rsataylik, что nonimiz 1 million просмотр oladi deb. Hamma layk qo'yishadiyu har xil непонятный narsalarga. Bir biza shu bolalarga ko'rsataylik, что bizayam yaxshi ko'ramiz juda o'zimizni nonlarimizni. И shu non ko'rsatib, chiroyli mahoratimizni 1 milliondan oshiq layk va подписка bosaylik. Olg'a, O'zbekiston, давай, bosamiz. Вау! Класс!